Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari, Muslim Chorva kanalining hurmatli obunachilari, bizni yaqindan kuzatib borayotgan akalar, ukalar, chorva ishqibozlari, nasldor buqa ishqibozlari. Bugun bir dona toza 100 talik shvedimiz bor va Golshteyn buqamiz bor, akalar. Toza qonli mollar. Zotga so'raganlarga mana shvedni zo'rini olib keling, aka. Bizga zo'ri kerak, puli farqi yo'q. Fermamiz bor deydiganlarga mana toza shved 100 taligidan. Shox kuydirilmagan, oyoq qo'llari stikan, stikan tuyoq, orqalari o'ta keng. Ko'ringlarchi, 1 yoshli buqa, akalarim, 1 yoshli mana. 1 yoshga to'lib to'lmagan, 1 yoshli deylik, 12 oylik. Mana. Ko'ringlarchi, buqani nima deyapti, akalar? O'ng qaranglar, buqani nima deyapti? Bitta obuna bo'lib, dahshat ekan deb qo'yinglar kommentariyaga, akalarim. Qaranglar. Hammani uyida eng kamida 20 tadan bo'lishlik nasib qilsin, ha, shular shunaqadan, akalar. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumanida joylashgan o'zimiz xonadondan 18-may hafta kuniga yakshanba bo'lyapti. Toza shvedimiz, yosh oylari 12 oylik, bo'ylari 127 santimetr chiqyapti, 130 ga yaqin, akalar. Orqasi 130 dan baland. Mana. Sifatini ko'ringlarchi, nima deyapti? Akalar, zotga yoki tonna qilaman deydiganlarga xudo xohlasa pulini yengil qilib beramiz, akalar. Endi bilasizlar, yangi tug'ilgani 14-15 million bo'lyapti. Semental ham bu ham bir xil semental bilan. Lekin buni ishqibozlari ko'p. Sementalni dan ko'ra shved ishqibozlari ko'p. Molim maqtash emas, o'zi yozib ketdinglar, kim semental, kim shved ishqibozlari. Xullas, bunisini zotga so'raganlarga yo tonna qilaman deydiganlarga 30 million narx aytgim kelyapti. 28 million narx aytmayman, akalar. 27 million bo'lsa kelishamiz, akalar. Oz-moz xayri bor. Endi molni ham ko'ringlar-da. Jasadi katta, toza qonli. 15 millionlik ustungisini olib bunchalik qilish oson emas, to'g'risida. Shunaqa gaplar, akalar. Mana endi arzonroq deganiga mana Golshteyn порода miz ham bor. Mana bu Golshteyn порода ni har safar aytaman, o'zi ko'p olib kelaman. 9,5-10 million yangi tug'ilgani. To'g'risida 10 million so'm средний olsak ham 5 million so'm qimmatda uni buzoqlari. Bo'ylari 120 santimetr, 7 oylik atrofida, akalar. 7-8 oylik atrofida. Bo'yi 120. Lekin arig'roq xolos. Yeb ichishingiz yaxshi, hamma yo'q. Mana. Xudo xohlasa katta buqa qilaman deydiganlarga ozgina mehr kerak. Xudo xohlasa jaydarini puliga beramiz, akalar, buni. Mana 120 lik jaydarlarni ko'ringlar. 16 million so'mga xayr qilib beraman, akalar. 16 millionga. Mana 7-8 oyligini. Akalar. Bemalol telefon qilinglar. Golshteyn yoqsa Golshteyn, zotga so'raganlarga shved порода miz ham bor, akalar. Mana mashalloh deb yozib qo'yinglar, qaranglar, akalar. Telefon qilaverasizlar, akalar, kelishamiz. 27 millionga 16 million so'm. Xudo xohlasa kelishamiz. Доставка miz vodiy bo'ylab bo'ladi.